100 ming so'mga plyus narxda qancha mahsulot olib beradi? Kelinglar, birgalikda ko'rib chiqamiz. Makfa uni oddiy narxda 12 490 so'm, plyus narxida 10 390 so'm. 1 litrlik Milter yog'i oddiy narxda 22 490 so'm, plyus narxida 19 990 so'm. Guruch alanga 1 kilosi oddiy narxda 12 490 so'm, plyus narxida 10 200 so'm. Coca-Cola Classic 1,5 litrlik oddiy narxda 14 490 so'm, plyus narxida 12 750 so'm. Kartoshka Rossiya 1 kilosi oddiy narxda 7990 so'm, plyus narxida 7250 so'm. Latiko smetanasi oddiy narxda 17 990 so'm, plyus narxida 16 480 so'm. Bruni kekslari 20 foizlik chegirmada 9190 so'm. Milter сгущёнка si oddiy narxda 14 990 so'm, plyus narxida 12 240 so'm. Mana 100 ming so'm va savat. Tejamkor xaridlar uchun Zahraton do'konlariga marhamat.